Ichida o'ynar eding ey yor yor. Baxtli bo'lsin ey, taxtli bo'lsin ey, payg'ambarimning qizlaridek baxtli bo'lsin ey yor yor. Kuyov turasi bilan qo'sha qarib sog' salomat bo'lsinlar ey. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Baxtli bo'lsin ilohim, taxtli bo'lsin ilohim, ser farzand, ser davlat bo'lsin ilohim. Kuyov turasi bilan kuyovlarimiz muborak bo'lsin, kelinoylarimiz muborak bo'lsin, kuyov bo'lmaganlar kuyov bo'lsin. Yillarimiz yaxshi yil bo'lsin. Mana shu yillarimizda kelin bo'lmaganlar kelin bo'lsin. Chiroyli, juda chiroyli, chiroyli go'shangalarga kuyov to'ralar, kelinoyimlar bo'lish hammamizga nasib qilsin mana shu farzandlarimizni. Tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin, dunyomiz obod bo'lsin. Prezidentimiz sog' salomat bo'lsinlar ilohim. Ilohim, ilohim, hammani farzandi baxtli bo'lsin, muhabbatli bo'lsin ilohim. Kelinoyimiz muborak bo'lsin yana bir bor. Uni qizi ko'p bo'lsin. Kelasi yil mana shu payt oltin beshiklar olib kelib nasib bo'lsa, beshik to'ylar, aqiqa to'ylar qilishni Allohjonim nasib bo'lsa, hammamizga nasib ro'z aylasin ilohim. Tinchlik bo'lsin. Yana ming marta aytsak ham hamisha xotirjamlik bo'lsin. Yigitlarimizda hamisha yigit pirlari madadkor bo'lib, Hazrati Dovud bobomiz qo'llab yor bo'lsin.